Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, Bog'ot aka uka avtosavdo kanalimiz kuzatib boruvchi hurmatli yurtdoshlar. Bugun 5 avgust 2026 yil navbatdagi savdomiz Nexia 3 mexanika bo'ldi. Mashinamiz o'zi arzonda sotib berar edik. 2016 yil, 100% родной, 79 ming yurib turan tayyor avtomobilimiz bahosi naqd puli 75 million so'm pul bo'ldi. Yangi chiqishidan Abdurahim do'stimiz. Tabriklaymiz. Tabriklar bo'lsa aytadi. Rahmat ag'a, Borat aka avtosavdo, rahmat katta, xizmatlar arzon, hammaga tavsiya etamiz. Katta rahmat. To'ylar yaxshi kunlar ham ish nasib etsin, yo'llar kuzatamiz. Sotgan avtomobilimiz 2016, mashina 100% родной, 79 ming пробег bosgan. 4 paket yumshoq baloni, metan gazi, hamma ish tayyor. Zo'r holatda edi. Mashin shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, kelaveringlar. Mashinani o'zi arzonda съёмка etib tashladik. Yine обед ki 5 soat 4da savdosi bo'ldi, xudo xohlasa. Kelsangiz, mashinalarni shunday chiroylatib, tez fursatlar ichida savdosini qilib berish variantlarimiz bor. Ya bo'lmasam pul zarur, срочный sotishim kerak desangizlar, keyin vaqtlaringiz o'zlarimiz naqd pulga kelishib olib qolish variantlarimiz ham bor. Sizlar xohlagan, sizlarga qulay bo'lgan barcha variantlarimiz bor, xullas. Kelaverasizlar, mashina sotish temasi bo'yicha nima ish bo'lsam, bizlarga murojaat qilaveringlar, do'stlar. Kutamiz, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada fikrlar bo'lsa bildirib o'tishni yoddan chiqarmanglar. Kelaverasizlar, rahmat.